Nima, aqlingiz yetsa, o'zingizni boshqa profilingizdan o'zingiz qila oladigan oson shart yozing. Bo'ladimi? Orqasidan xuddi shart bajarilgandek ko'rsatilgan muzika va bosh suyak smayligini ham qo'ying-da. Okey. Nima, aqlingiz yetsa, xuddi shart bajargandek ko'rinib, reklama integratsiyasini videoga bildirmasdan tiqib yuboring. Ketdik, ko'ramiz. Demak, akalar, biz Amerika Qo'shma Shtatlari Kaliforniya shtati Silikon vodiysida rasmiy sug'urtalangan, litsenziyalangan avtodilerlik faoliyatini yuritamiz. Demak, biz mashinalarni olamiz, naqd yoki nasiya ko'rinishida sotamiz va ijaraga chiqaramiz. Undan tashqari mashinalarga aloqador bo'lgan istalgan turdagi hujjatlarni yangilash, to'g'rilash va rasmiylashtirish bo'yicha ham xizmatlarimiz bor. Nima, aqlingiz yetsa, shu hamma shart bajaradiganlarga Hojiboy Tojiboyev bilan kollaboratsiya video olib, qo'lidan keladigan shart bering. Bo'ldi, gap yo'q. Siz shu videoni o'sha shart bajaradiganlarga yuborib qo'ying, kommentni belgilab keting va like bosishni unutmang. Ketdik. Demak, hurmatli Instagramda shart bajaradigan akalar. Agar aqlingiz yetsa, дух ingiz yetsa va pulingiz yetsa, sizlarga quyidagicha shart. Bugundan boshlab shart bajarishni to'xtatinglar. Iltimos sizlardan. Nima deysiz, Hojiboy aka? Bu bolalarga bir nima deng, iltimos. Bolam, bo'ldi-da endi. Boshqa hunaring yo'qmi sanda? Bir yomonni qo'liga tushib qolsang, bir mush uradi, toming ketib qoladi. O'tirasan burchak jinnisi bo'lib.